Xitoydan прямой kirib kelgan. Bir oydan beri kutgan kurtkalarimni сразу mandan oldin videoni qo'yib yuborishibdi, postini. A mayli, bo'lsin, bo'lsin, xalqqa bo'lsin. Man qo'ydim boshqa, boshqa qo'ydi boshqa. Mayli demda 149 mingga chiqargan shunaqa kurtkalarimizni o'zim ham обзор qilib beray deb sizlarga olib chiqdim, o'rtoqlar. Qaranglar, mana pastga ham shunaqa ko'p olib kirib qo'yganman. Ustimga bittasini kiyib oldim. Menga eng yoqqan rangi коричневый, shunaqa модный turibdi, qizlar. Endi mana buni qaranglar, jinsi shimlar bilan ham kiyib ketsanglar bo'ladi-yu. Mana modelini issiqqina Xitoydan прямой kirib keladigan kurtkalarimizni 149 mingga kim qo'yadi sizlarga? Конечно, o'zimizda, o'rtoqlar. New Choice'ga kelib, collection, New Choice collection kelib olib ketaverasizlar. Mana har xil модный lardan chiqarganmiz. Короткий, kalta fasonlardan ham bor mana. Mana buni qaranglar. Полный короткий deb kaltagina turadi. A bu yoqda коричневый ni to'qi, bu mana bu jinsi bilan aralashgan. Bu yerda juda ko'p modellarimiz bor. Мех lari ham натуралка, ko'rsanglar bo'ladi. Hech narsa qilmaydi, yuvsanglar ham mana. Maza qilib kiyishli bo'lgan, mana ментоловый ranglari ham vau, bu ham shunaqa asal turadi kiyganda, qizlar. Mana bu rangini ham qaranglar. Mana bu скромный modeli. Buni мех i ichidan chiqqan o'zini. Bu mana bu yerda ham har xili bor. Yanachi qora ham bor, ходовой ketadigan. Xullas, hammasi mana. Mana buni qaranglar, assaligini rosa короткий ekan bu ham. Короткий rosa qidirasizlar, yo'q, qizlar. Hammasini 149 mingga chiqarib yuborganmiz hali anaqa reaksiyaga kirishib ketaman, сразу tushib ketmasdan turib. 149 mingdan tez kelib olib ketmasanglar, bu ham tugab qoladi. Aziz, yana qanaqa modellardan olib kirasiz deb o'tirasizlar. 149 mingga olib ketaverasizlar. Ham bu скидка miz onlaynga ham amal qiladi, ya'ni 12 ta viloyatga доставка qilib chiqazib beramiz. O'zi menga yarashibdi mana bu rang. Kuf suv.